Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun haqiqiy psixologiya va pedagogika asoslari fanidan navbatdagi 2-1 mashg'ulot mavzumizni boshlaymiz. Demak, 2-1 mavzu bu psixologik bilish jarayonlari. Demak, mavzumiz quyidagi o'quv savollaridan iborat. Demak, yozib olishlaring mumkin. Reja bo'yicha o'quv savollari, demak, birinchisi psixologik bilish jarayonlarining materialistik asosi sezish, qabul qilish, e'tibor, bilish jarayonining materialistik asosi tasavvur, xotira va fikrlash. Bugungi darsni boshlashdan oldin, demak, mashg'ulot rahbari men podpolkovnik Fatxulloman. Quyidagi adabiyotlardan foydalanamiz, tavsiya qilingan adabiyotlar ro'yxatlarini faqat tanishishlaringiz mumkin. Bu Maklarov Общая психология, rus tilida Priga va keyingisi Nemov Общая психология bo'yicha o'quv qo'llanmalari hamda pedagogik psixologiyani o'quv qo'llanmalari bo'yicha bir qator adabiyotlardan foydalanamiz. Demak, birinchi savol bo'yicha o'quv savoli bo'yicha, demak, bilish psixik jarayonlari. Bular nima? Bilish psixik jarayonlari bu birinchi navbatda xotira, idrok, sezgi va tasavvur hamda fikrlash va diqqat. Sizlar yaxshi bilasizlar. Eng asosiylaridan boshlaymiz. Bu qabul qilish. Demak, bilish jarayonlarida bilish jarayonlari bu shunday psixik jarayonlarki, ular shaxsga o'zini o'rab turgan atrof muhitni ma'lum va muhim xususiyatlarni anglashiga, shuningdek, uni tushunishga va ular ustida o'ziga zarur xulosalar chiqarib, o'z xulq-atvorini jilishishiga imkon beradi. Demak, psixologik bilish jarayonlarini agar sanab o'tadigan bo'lsak, bilish jarayonlari va ularning qisqacha tasnifi bilan tanishib o'tamiz. Sezgi, idrok, xayol, iroda, tasavvur, xotira, diqqat va nutqlar to'g'risida hozir bitta-bitta mana shu yerni o'zida mana shu tushuncha berib o'tib ketaman. Demak, sezgi. Sezgi bu tashqi muhitning bizning organlarimizga ta'sir ko'rsatishi. Ya'ni sezgi deganda bir qancha insonda bilish jarayonlari bor. Bu birinchi navbatda ko'rish. To'g'rimi? Ko'rish. Ya'ni inson ko'rish orqali barcha predmetlarni demak, tushuncha hosil qiladi. Bundan tashqari sezgida yana shunaqa narsalar borki, inson atrof muhitni demak ushlab ko'rish yoki sensor orqali sezib qolish mumkin. Bu nima degani? Eshitish ham bor, gapirish bor yoki o'sha sezish organlari orqali predmetni tasavvur qilish yoki anglab olish sezadi. Idrok. Idrok inson ongida barcha o'sha obyekt yoki boshqa bir jismlarni o'zi idrok qilish mumkin. Misol aytganda, sizlarga savol berilganda mana xotiralaringizda qolgan bir narsani idrok qilinglar degan paytda sizlar mana shuni idrok qilib, demak, o'z ongilaringizda, o'z miyalaringizda yoki o'z tushunchalaringizda bu narsani idrok qilishlaringiz mumkin. Misol aytganda, mana bir chizilgan rasmni idrok qiling deganda siz unda ko'rib olgan narsalaringizni, ya'ni sezish orqali, ko'rish orqali, eshitish orqali, sezish orqali ko'rgan narsalaringizni idrok qilib, shu narsani bayon qilish mumkin. Keyingisi xayol. Xayol insonni bir qancha mana bu yerda ham ko'rsatib o'tilgan ekstraseptual sezgilarni maslaga aytib o'tdim, ya'ni sezish sezgi orqali sezish, mana qo'l bilan mana predmetlarni ushlab ko'rganda inson nima qiladi? Sezgi ortadi. Keyingisi interpretor sezgilar va proprioceptual sezgilar bo'ladi. Bular har bittasi sezgining bo'linishi. Ya'ni sensor deganda sizlar mana o'zlaringiz ko'p narsada ishlatib ko'rasizlar. Ko'rish, gapirish, masalan, o'sha gapirgan paytda inson ko'p narsani ma'lumot orqali yetkazadi. Mana sizlar yaxshi bilasizlar, bilish jarayonlari, psixik bilish jarayonlaridan biri bu diqqat. Diqqat nima kerak? Diqqat shunaqa narsaki, insonni butun o'sha fikri bir narsaga jamlangan holda mana men sizlarga ma'lumotlarni yetkazaman, sizlar mana shu narsani eshitib olasizlar. To'g'rimi? Diqqat bilan eshitib olasizlar. Diqqat bilan eshitilgan narsa
inson miyasida saqlanib qoladi. Mana bu yerda hozir ko'rib turganlaringiz, demak, ko'rish, keyingisi eshitish, hid bilish, ta'm sezish yoki teri orqali. Mana shularga hozir baho berib o'tamiz. Mana ekstrasensorsiz ko'rish. Inson har bitta narsani ko'rgan paytda uni o'rganib unga baho berish mumkin, o'sha sezgi organlar, bilish organlar. Lekin ko'rgan narsani eshitish masalasi bor, masalan, eshitish. Mana men baland ovozda sizlarga gapiraman, sizlar mana shu ma'lumotlarni qabul qilyapsizlar, to'g'rimi? Eshitish orqali. Ma'lumotlarni qabul qilish asosiy bilish jarayonlarining asosiy maqsadi inson tomonidan atrof muhit borliqni bilish. Borliq qachon? Mana sezishni o'zi hozirgi ayni vaqtda bo'layotgan harakatlarga ta'sir ko'rsatish bu sezish deyiladi. Keyingisi hid bilish. Mana inson hid orqali ko'p narsani nima qilish mumkin, o'rganish mumkin. Masalan, bu xushbo'y hidlarni bilish, to'g'rimi? Mana bizning harbiy xizmatchilarimiz ko'pchilik paytda mana agar jangovar harakatlar sodir bo'layotgan paytda bir qancha ahvollarga tushib qolish mumkin. Ya'ni hid bilish masalasida yoki boshqacha aytganda tam ma'zani bilish. Mana inson shunaqa bir mavjudotki, tam sezish orqali nima qiladi? Barcha jism yoki boshqa narsalarga baho berish mumkin. Bundan tashqari teri orqali sezish. Mana teri orqali sezish, mana qo'llaringizdagi bo'lgan o'quv qurolini ushlab ko'rib sezish mumkin, to'g'rimi? Uning yumshoqligi, qattiqligi, ta'sir ko'rsatishi va hokazo va hokazo, mana shulardan foydalangan holda sezgi organlarini bilish jarayonlariga ta'sir qilish mumkin. Keyingisi interpersonal organik, demak, og'riq, harorat. Sizlar yaxshi bilasizlar, og'riq sezish. Masalan, og'riq sezishni kasal insonda yoki yarador bo'lgan insonda yoki o'sha biror bir vazifani bajarishda, masalan, mana harbiy xizmatchilar kunlik shug'ullanish bilan, masalan, jismoniy tayyorgarlik bilan yoki taktik tayyorgarlik va hokazo tayyorgarlik o'tish jarayonida bir narsani sezish mumkin, og'riq sezish mumkin. Nima uchun? Chunki unga berilgan topshiriq paytida faoliyat davomida bir qancha vazifalarni, mashqlarni bajarishda og'riq sezish mumkin. Harorat, inson harorati. Mana inson haroratini sezish, qo'l orqali sezish, to'g'rimi? Sezgi organlari orqali insonni sezish mumkin, uning harorati, tana haroratini bilish mumkin. Keyingisi bu mana kinestik, muvozanat va vibratsiya. Bularni sizlar yaxshi bilasizlar. Mana vibratsiya degan narsa bu qimirlab turish. Masalan, bir narsa agar qimirlab turgan holatda inson sezishi mumkin, to'g'rimi? Qimirlab tursa. Agar qimirlab turmasa, agar inson hech narsani sezmasligi mumkin. Keyingisi davom etamiz. Men bir narsani aytib o'tishim kerak, shu o'rinda idrok to'g'risida gapirib o'tdik. Idrok ayniq chog'da sezgi organlarga ta'sir etib turgan narsa va hodisalarning aks ettirilgan ettirishdan iborat bo'lgan psixik jarayondir. Men shu yerda yana bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Bilish jarayonlaridan tashqari, umuman bilish jarayonlari bu psixik jarayonlar deb nomlangan psixik jarayonlar 3 turga bo'linadi. Birinchisi bilish sezgi jarayonlari, ikkinchisi bu emotsiya va uchinchisi iroda. Mana birinchisi bo'yicha biz gapiryapmiz, hozir mana idrok, xayol. Xayol bu biz ilgari idrok qilmagan predmet va hodisalarni yaratishdan iborat bo'lgan psixik jarayondir. Masalan, xayollaringizga keltiringlar. Mana shu holat qanday bo'lishi mumkin edi? To'g'rimi? Sizlar idrok qilishlaringiz mumkin. Yo salbiy holat bo'lishi mumkin, yo ijobiy holat bo'lishi mumkin degan fikrga kelasiz. Mana shunda inson o'zini fikrini idrok qilishi mumkin. Mana iroda. Iroda bu kishining o'z oldiga qo'yilgan maqsadga erish uchun ichki va tashqi to'siqlarni harakat yordamida yengish vaqtida vujudga keladigan psixik jarayondir. Mana shunga men qisqacha baho berib o'tmoqchiman. Insonning irodasi asl o'zgarishni ham sezish mumkin, uning irodasini kuchayishni. Insonning irodasi qachon mustahkamlanadi? Inson og'ir
Maşklarda, ağır mehnatta, kıyınçiliklerde, ağır kıyınçiliklerde, tuzluklarında yengip ötüş paytı da öz iradasını müstakkanlaydı. Ne var uçur buraya burada? İrada kişinin öz olduğuya koyulgen maksatka eriş için içki ve taşkı tuzlukların harekat yordamında yengip ötüşünü bana ait ötgenin yenem bitası insan iradası birinci navbatta her kim özü yükletilgen vazifanı kay derecede bacarışıya olup geçirgen. Tasavvur! Biz ilgari idrok qilgan narsa va hodisalarning obrazini ayni chog'da fikran qayta demak tiklashimizdir. Demak, tasavvur qilinglar. Mana demak sinf xonamizda bir qancha talabalar o'qiydi. Tasavvur qilinglar, ayrim talabalarimiz qanday kiyingan degan tasavvurni agar savol qo'yiladigan bo'lsak, mana shu yerda sizlar oldin ko'rgan narsalaringizni tasavvur orqali, demak, talaba Ikramov yoki talaba Eshmatov mana shu kiyimlarda o'zini tasavvur qilishi mumkin. Keyingisi tasavvur. Demak, tafakkur to'g'risida gapirishimiz kerak. Fakt va hodisalarni mavhumlashtirgan, umumlashtirgan holda va vositali ravishda aks ettirishdan ular o'rtasidagi aloqa hamda munosabatlarni aniqlashdan iborat bo'lgan bilish jarayonidir. Tafakkur insonni miya orqali barcha narsalarni o'zida fikrlash orqali tafakkur qiladi. Tafakkur inson bilimini mustahkamlashga, uning dunyo qarashini kengaytirishga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Inson barcha atrofdagi bo'layotgan hodisalarga diqqat e'tibor bilan qaragan holda o'z tafakkurini rivojlantirib boradi. Mana tafakkurni shakliga ko'ra ko'rib turibsizlar, ko'rgazmali harakatli. Ko'rgazmali harakatli tafakkur deganda mana bizlar ko'rgazmali qurollarni ishlatamiz, devoriy ko'rgazmali qurollarni ishlatamiz yoki o'quv. Mana o'zimizda ham hozir demak, video proyektor orqali ko'rgazmali harakatli ko'rsatib shakliga qarab ko'rsatyapmiz. Keyingisi ko'rgazmali obrazli. Sizlar yaxshi tushunasizlar, obraz degani bu yaratilgan barcha holat va hodisalar obraz deyiladi. Keyingisi demak mantiqiy. Mantiqiy tafakkur degan narsa mantiqiy fikrlash degan ma'noni tushunadi. Nima degani? Mantiqiy degani inson bir narsani boshqa narsa bilan taqqoslagan holda fikrlasa mantiqiy fikr kelib chiqadi. Misol qilganda, mana mantiqiy savol berilganda, Amir Temur armiyasi uning harbiy yurishlari yoki Amir Temur armiyasidagi tartib-intizom degan savol tushadigan bo'lsa, siz mantiqiy tushunishingiz mumkin. Demak, qanday qilib Amir Temur armiyasida armiya tashkil qilingan, hozirgi armiyadan oldingi armiyani taqqoslashga harakat qilasiz. Bu mantiqiy fikrlar. Keyingisi xarakteriga ko'ra demak, amaliy va nazariy. Sizlar yaxshi bilasizlar. Nazariy bilimlar bor, amaliy bilimlar bor. Nazariy bilimlar mana kitob orqali yoki bizlar o'qituvchi, professor o'qituvchilar sizlarga berayotgan hozirgi bilimimiz bu nazariy bilimlar. Ya'ni kitobda yozilgan bilimlarni bergan bilan sizlarga keyin mana shular amaliyotda qo'llash masalasi mana kelajakda sizlar chaqirgancha harbiy ta'lim o'qituvchilari hisoblansangiz hozir sizlar nazariy bilimlarni olyapsizlar, keyinchalik amaliyot paytida mana 3-chi bosqichda o'tganlarda amaliyot bo'ladi. Amaliyotda mana shu olingan bilimlarni demak, amaliyotda qo'llay olish bu amaliy demak, tafakkurga o'rtaqlaydi. Keyingisi ijodiylikka ko'ra konvergent va divergent demak, keyingisi yangilikka ko'ra reproduktiv va produktiv. Produktiv va reproduktiv degan narsa nimasiga tushuntirish kerak? Bu demak, insonni fikrni rivojlantirishda bir qancha usullardan foydalanish, ya'ni insonni rivojlantirishga qaratilgan bilish jarayonlari ishlatiladi. Xotira. Mana shu yerda masalaga juda ko'p narsani aytib o'tishim kerak. Xotira bu insonning eng asosiy bilish jarayonlaridan biri hisoblanadi. Demak, o'tmish tajribalarimizdan nima bo'lsa, hodisa yuz bergan bo'lsa, shuni eslab olib qolish, esda saqlash va keyinchalik esga tushirish yoki tanishdir. Mana shu yerda masalaga aytib o'tishim kerak. Xotiraning
xususiyatlarga ko'ra xotira uzoq muddatli, xotirada saqlash qisqa muddatli va ultra qisqa muddatli. Mana uzoq muddatli xotirani miyada saqlash yoki o'sha saqlash degan tushuncha mana agar sizlarga savol berganda birinchi sinfga borgan paytlarni eslaysizmi desam, sizlar aytasizlar, ha, birinchi sinfga borganimda o'sha qaysidir tumandagi qaysidir maktabning qaysidir o'quvchisi menga murabbiylik qilgan deb eslab olasizlar, to'g'rimi? Bu uzoq muddatli xotira hisoblanadi. Qisqa muddatli xotira bor. Mana inson e'tiborsiz bo'lgan paytda, bir narsani aytib o'tgan paytda qayta-qayta so'rashni boshlaydi. Nima haqida gap ketuvdi? Xotiramdan chiqib qoldi degan tushuncha bo'ladi, to'g'rimi? Chunki psixologlar, dunyodagi psixologlar inson bilish jarayonlarini o'rganganda inson 80 minut ichida e'tibor qaratinglar, hurmatli talabalar. 80 minut ichida yetkazilgan turli xildagi ma'lumotlarni faqat 2 daqiqasi inson xotirasida qolar ekan. Shuning uchun inson doimiy ravishda o'z xotirasi ustida ishlab turishi kerak. Xotiraning boshqacha yana bir ko'rinishlari bor. Demak, bu bo'yicha hozir yana gapiramiz. Demak, xotira birinchi navbatda esda qoldirish, buni obrazi qilish, ya'ni esda olib qolish, o'zlashtirilgan materiallarni, demak, esda saqlash, tanishish va esga tushirish. Mana esga tushirish degan narsa bu inson xotirasi qachon kuchli bo'ladi? Diqqat e'tibori. Bitta narsani shu yerda sizlarga aytib o'tishim kerak, hurmatli talabalar. Har bitta psixologik bilish jarayonlari insonni o'zaro bog'liqlik tomonini ko'rsatib beradi. Qaysi tomonda? Masalan, xotirasiz diqqat bo'lmaydi, diqqatsiz xotira bo'lmaydi, idroksiz xotira bo'lmaydi, xotirasiz idrok bo'lmaydi. Mana kishilarning til vositasi o'zaro munosabatda bo'lish jarayonlari. Masalan, mana shu yerda aytib o'tishim kerak, nutq. Nutq nima? Nutq bu ma'lumotlarni tinglovchilarga til orqali yetkazish nutq deyiladi. Bu demak, mana sizlarga gapirish nutq orqali nima qilaman? Ma'lumotlarni sizlarga yetkazib beraman. Nutq kishilarning til vositasi o'zaro munosabatda bo'lish jarayonidir. Ya'ni mana shu narsaga e'tibor qaratinglar. Birinchi ertalab kelgan paytda har bitta talaba bir-biriga uchrashganda salom berishdan boshlanadi, to'g'rimi? Nutq orqali, gapirish orqali munosabat shakllanadi. Yo'q, to'g'rimi? Mana shu munosabat shakllanishi birinchi navbatda til orqali. Ovoz chiqarib talaffuz etish nutqini bu tashqi nutq deyiladi. Ichida odam o'z ichida o'qib, kitobni ichida o'qigan paytda bu ichki nutq deyiladi. Nutqni ham ko'rishlar juda ham ko'p. Hurmatli talabalar. Nutqni talaffuz qilish jarayonlari ham bor. Buni baland ovozda tushunarli, ravon. Demak, aniq yetkazish. Masalan, agar savol berganda nutq orqali to'g'ri aniq savol qo'ymasa, tinglovchiga savolni qabul qilib olish, buni javob qaytarish juda ham qiyin bo'ladi. Keyingisi marhamat. Demak, nutqni ko'rib turibsizlar, tashqi va ichki. Mana og'zaki va yozma. Keyingisi monologik, dialogik. Aktiv va passiv. Sizlar yaxshi bilasizlar. Aktiv bu oladigan bo'lsak, faol degani. Ya'ni buning sinonimi faollik, aktiv. Passiv bor. Passiv. Mana bir kishiga savol bergan paytlarizda nutqni past ovozdan yetkazish boshlaydi. To'g'rimi? Sizlar yana qaytib so'raysizlar. Nima uchun? Chunki bilish jarayonlaridan eshitish, ya'ni qabul qilish passiv holatda juda ham qiyin bo'ladi. Mana shu holatlarda inson shu narsaga e'tibor qilish kerak. Idrokning jarayonlarining qonuniyatlari. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, figura va fanning, demak, ilgarigi harakatga bog'liqligi qonuni yoki keyingisi idrokning konstantligi qonuni. Kuchlar va taxminlarning idrokka ta'siri. Keyingisi o'zgarmas ma'lumotning idrok qilinmasligi qonuni. Hamda anglanganlik qonuni, keyingisi taxminlarni tekshirish jarayonida idrok qilish, taxminlar. Taxmin deganda bir narsani taxminlik qilish mumkin. Ya'ni taxmin deganda bu gipoteza. Taxmin qilinadi. Ya'ni aniq holat sodir bo'lgan yoki sodir bo'lmagan taxmin qilish mumkin. To'g'rimi? Mana bizning taxminimizga ko'ra, demak, psixologiya o'zi
tahminimizga ko'ra 2000 yil oldin paydo bo'lgan degan tushuncha bor. To'g'rimi? Psixologiya bu so'zi sizlar yaxshi bilasizlar. Bu psixologiya. Demak, birinchi navbatda insonni o'rganish. Ana shu o'rganish bu idrok va idrok qilish qonunlariga bog'liq. Figura va fanning ilgariki harakatlari bog'liq qonuni. Mana bu bo'yicha ham gapirib o'tdik. Figura. Figura bu her bitta narsa. Mana men oldin ham bosib ko'rsatib o'tdim mana. Agar buni oladigan bo'lsak, bu ham figura. Ko'rib turibmiz, ushlab turibmiz, aho kazo. Keyingisi idrokning konstantligi qonuni va tushlar taxminlarining idrokka ta'siri. Idrokka ta'siri. Demak, hurmatli talabalar, shuning bilan biz bugungi mavzumiz bo'yicha qo'yilgan savollar bo'yicha hammasini aytib o'tdik. Demak, yordam olishga ko'nikib qolganlar bir kun kelib ko'rsatma olishgan o'rganadilar degan fikrni men so'ramoqchiman, chunki inson mana shu bilish jarayonlarida psixik bilish